Nima taka yangilaringiz bilan? Ne qara? Bu gap brekning ikkinchi ochmi, tushundingmi? Yangil biz bayram emas, tushundingmi? Chetlarda nishonlanadi. Ha, hammamizga yangi yil omad to'kilsin, ishlarimizga ilonim rivoj bersin. Tanishing. Bu mahallamizdagi Nig'mat aka, bundaylar har bir mahallada bor. O'tirgan o'rnidan o't chiqmasin, oramizdan. Oldi qani. Hey, now we got. Snеглетит, как ты чистая. Jobirdi qizimi? Yomon yurishi o'zgardi mash qizi borku. Yoshlar ayniyapti. Ichardi, chekardi yoshlar. Buzildi bu yosh. Bosh yorilaman deyapti. Kecha vashi ko'payib ketibdi. Nosimom, nostonol. Endi mata aka molni mazasi olmay qoldi. Kimga aytsam bo'ladi? Uka, menda moldiq turkimi, uka? Siz o'qiganmisiz? Uka, men ani vegetarian yeyman. Toshkentda o'qib kelganman men. Yur, qani nima bo'ldi? Qaysi? Bosh, bosh, bosh. Bo'ldi uka, bildim. Bu bo'g'oz bahorga tug'adi uni, xudo xolasa. Endi mata aka bu hukkis-ku? Bo'lmasa bahorga turdiradi. Bahorda nimadir bu uka, menga nima? Bo'ldi, qarochu. Boshma otma. Nig'mat aka, mana shu maktabda o'qigansiz-a? Ukam, bu shartaloq ot katta bo'lganmiz bu yerda. To'patilla ma'lliming borki, matematikadan. Bizga ham darsga kirgan. Umuman darsga kirmaganman, lo'x qilganman. Mana yuribmiz hozir. Hammaga ham emas uka. Ukam, ikkita sham berib yubor. Mana Nig'mat aka, donasi 4 mingdan. Ha, o'shanda ikkitasi 5300 bo'lar, shundaymi? Bo'l, yozma uka, temir daftaringiz zo'r bo'lib ketadi. Nig'mat aka, Nig'mat aka. Mana qara, Arshamat yana mashina olib. Bu borku yo pora oladi yo birov uxlatadi. Ani bilaman-ku men bu. Ayo, bu yaxshi odam, ikki smena ishda ishlaydi-ku. Yana aql o'rgatsa, aql o'rgatma. Valijon ukam, aroq bormi? Aroq qolmay qoldi. Bitta tekishga berib o'rinda. Joningdan? Zakskaga kolbasa beraymi? Jinnimasan? Kolbasa harom-ku. Hopda. Bugun to'y kunimcha ichaman. Va pa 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 pa.